Yaxshi yashash uchun ko'p ishlash kerak. Boy bo'lish uchun esa faqat o'zingiz uchun ishlashingiz kerak. Bugungi kunda dunyoda hamma narsa juda ham tez o'zgarmoqda. Kecha odatiy holdek tuyulgan narsalar bugun odamlarga boshqacha bo'lib ko'rinadi. Hamma sohada bo'lgani kabi, biznesda ham xaridorlar talabi doim o'zgarib boradi. Shu paytgacha ko'chada stakanda o'lchab sotiladigan semichkani olayotgan odamlar bugun unga shubhali qarab, bunday mahsulotdan voz kechishmoqda. Shundoq ekan, xaridorni yo'qotishdan ko'ra, mahsulotni sotishning boshqacha yo'lini qidirgan ma'qul. Salom do'stlar, yangi biznes g'oya. Ushbu videoni oxirigacha to'liq ko'ring va sizni ajoyib sovg'a kutmoqda. Bugun biz sizlarga qadoqlash uskunasi yordamida qanday va qancha foyda olish haqida ma'lumot beramiz. Yuqorida aytib o'tganimizdek, bugun odamlar xaltachaga solingan qurtlar u stakan bilan o'lchanadigan semichkalardan asta-sekin voz kechishmoqda. Xaridorlar qurt va semichkadan emas, balki uning antisanitariya holatida sotilishidan norozi. Bunday paytda biz xaridorlarni yo'qotmaslik uchun ularning talabiga bo'ysunishga majburmiz. Nima ham derdik, bozor iqtisodiyoti shuni talab qiladi. Lekin o'z mahsulotimizni qadoqlash uchun yangi qadoqlash sexlarini sotib olsak, bu mahsulotlar narxiga ham salbiy ta'sir qiladi. To'g'ri-da, siz ham sex uchun sarflagan pulingizni qayerdandir qaytarib olishingiz kerak-ku. Ha, mayli, bu kirish so'zlari edi. Endi maqsadga o'tamiz. Biz bugun hamyonbob va rostdan ham samarali qadoqlash uskunasi haqida gapiramiz. Biz har doim birinchi ishlab chiqarish uchun joy tayyorlashdan boshlaymiz. Bugun esa unga to'xtalishning hojati yo'q. Chunki biz taklif qilayotgan uskuna juda ham ixcham bo'lib, uning ishga tushirish uchun bitta oddiy xona bo'laveradi. Xonani tayyorlab olgach, qadoqlash uskunasini sotib olamiz. Buning uchun uskunalar.uz saytiga kiramiz. Ushbu uskunaning modeli PM100 va u 2000 dollar atrofida turadi. Bu narx ichida uskunani Xitoydagi zavoddan Toshkentgacha olib kelish ham kiritilgan. Bu 2000 dollar to'lab uskunani Toshkentdan olaverasiz degani. Agar alohida yo'l kirasini bersangiz, uyingiz tagigacha olib borib beradi. Uskunani sotib olgach, qanday mahsulot qadoqlashini aniqlab olishimiz kerak. Biz boshlanishiga oddiy semichkadan boshlashni maslahat beramiz. Chunki semichka pista, bodom, yeryong'oq va shunga o'xshash mahsulotlardan ko'ra ko'proq sotiladi. Avval xom semichkani sotib olib, keyin uni oddiy osh qilinadigan qozonda qovurasiz. Semichkani qovurish texnologiyasi bu alohida mavzu. Bunga boshqa safar to'xtalib o'tamiz. Biz boshlanishiga semichkaga oddiy osh tuzi qo'shib qovuramiz. Qovurilgan semichka sovigandan keyin uni yelpiymiz va shu yo'l orqali kuch semichkalarni ajratib olamiz. Ular mahsulot sifatiga salbiy ta'sir ko'rsatadi va bunday kuch semichkalar bizga kerak emas. Keyin semichkalarni uskunamizga solamiz. Aytgancha, qadoqlash uskunasini ishga tushirishdan oldin qadoq uchun lenta sotib olish kerak. Bu lentani tipografiyalar bilan gaplashib, o'zimizga mos keladigan dizaynni tanlaymiz. Bu bizning brendimiz bo'ladi. Shuning uchun ushbu ishga sal hafsala bilan yondashgan ma'qul. Dizayn tayyor bo'lgandan keyin uni plyonkaga chop qilish uchun qolip yasash kerak. Tipografiyada ishlaydiganlar bu qolipni val deb atashadi va ikkita rangli val 125 dollar yoki to'rtta rangli val 500 dollar atrofida turadi. Bu qolip faqat bir marta yasaladi va albatta xarajati bir martalik bo'ladi. Bizga boshida ikkita rangligi ham bo'laveradi. Masalan, qora va qizil ranglar. Endi ushbu qadoqlash lentalarining narxi kilogrammda hisoblanadi va 1 kilogram lenta 6 dollar atrofida turadi. Har bir kilogram lentadan 800 taga yaqin plyonka bo'ladi. Yana bir masala, agar tipografiya sohasida hech qanday tanish bilishingiz bo'lmasa, ular boshlanishiga 200 kilogramdan kam buyurtma qabul qilishmaydi. Bu esa 1200 dollar degani. Mabodo siz rostdan ham tadbirkorlik dengiziga sho'ng'imoqchi bo'lsangiz, tipografiyadagilar bilan gaplashib, narxini tushirish yoki kamroq tirajda boshlashga undashingiz mumkin. Bunda hali ochilmagan qobiliyatlaringizni ochib, muomalani shundoq joyiga qo'yib qo'yingki, siz bilan gaplashgan odam qanday rozi bo'lganini o'zi bilmay qolsin. Mayli, mavzudan chetlashmaymiz-da, tipografiyadagilar bilan aka-uka bo'lib, qadoq lentalarimizni olib, tezroq ish boshlash uchun uskunamizning yoniga qaytamiz.
lentamızni uskunaga joylab, sekin uni ishga tushiramiz. Ha aytgancha, bizning korxonamiz ushbu uskunani qanday ishga tushirish, qayeriga nima solish, buzilib qolsa ustani qayerdan topish va shunga o'xshash xizmatlarni ham ko'rsatadi. Bu yog'iga xavotir olmang. Usta pulini bersangiz bo'lgani. Bu gaplarni gaplashgunimizcha, uskunamiz semichka qadoqlashni boshlab yubordi. Endi bitta ish qoldi. U ham bo'lsa qadoqlangan semichkalarni sotish. Bunda bizga tipografiyadagilarni ko'ndirgan shirin tilimiz yordam beradi. Bitta mashinaga mahsulotimizni ortamizda o'z hududimizdagi barcha do'konlarni aylanib, hammasi bilan gaplashib chiqamiz. Ishoning, bu hamma mahsulotni ulgurji sotgandan ko'ra ko'proq foyda keltiradi. Agar bunga sharoit bo'lmasa, viloyatdagi eng katta bozorga borib, ulgurji xaridorni o'sha joydan qidiramiz. Endi shuncha ishlarni qilgandan keyin ozgina charchab qolishingiz aniq. Biz esa sizga qadoqlash biznes qancha foyda keltirishini hisob-kitob qilib beramiz. Demak, qadoqlash uskunasini uskunalar.uz saytidan yoki ekraningizdagi telefon raqamlardan qo'ng'iroq qilib $2000 sotib olasiz. Undan keyin birinchi tirajdagi qadoqlash lentasi uchun $1325 sarflaymiz. Keyin boshlanishiga 100 kg semichka sotib olamiz. Bu esa bizga $62 tushadi. Bu ishni boshlash uchun umumiy sarmoya taxminan $4000 borib taqaladi. Endi har bir pachkaga 40 gramdan semichka solsak, 1 kg semichkamizdan 25 pachka chiqar ekan. Yoki boshqacha qilib aytganda, 100 kg semichkani qadoqlasak, 2500 ta paketcha tayyor bo'ladi. Endi 100 kg semichkani qadoqlash uchun ketadigan sarf xarajatni hisoblaymiz. $62 semichka, $18 paket, $12 yo'l xarajatlari, $1 uskunaning texnik holati uchun, $1 soliq, $1 elektr energiyasi uchun va jami $95 tashkil etadi. Endi 2500 ta paketchamizni ulgurji narxda 4 sentdan sotamiz va bu $100 bo'ladi. Undan sarf xarajatini ayirib tashlaymiz va natijada $5 sof foyda qoladi. Bu unchalik ham katta foyda emas. O'z-o'zidan savol tug'iladi. Shuncha foyda qolish uchun qancha vaqt kerak bo'ladi? Bu biznesda asosiy gap mana shu joyida. Qadoqlash uskunamiz 1 daqiqada 35 pachka semichkani qadoqlay oladi. Bu esa 1 soatda 2100 dona degani. Bir kunda o'zingizni qiynamay o'rtacha 8 soat ishlagan taqdiringizda 16800 pachka semichkani qadoqlash mumkin. Agar shuncha semichkani sotib olsangiz, siz kuniga $33 va oyiga $850 sof foyda olasiz. Sarflangan $4000 sarmoyangiz esa 5 oyda qoplanib ketadi. Biz bir kunda 8 soat va bir oyda faqat 25 ish kunini hisobladik. Endi u yog'i o'zingizga havola. Savdogarni uning tili boqadi degan gap bor. Ana o'sha shirin tilni ishga solsangiz, shuncha semichkani sotish hech gap emas. Yana bir gap, agar semichka xobini sotib olib, uni o'zingiz qovursangiz, yana ham ko'proq foyda qoladi. Qolaversa, xaridorlarni yo'qotmaslik uchun mahsulotning sifatini o'zingiz nazorat qilganingiz yaxshi. Semichkani ich to'la bo'lib, yaxshi qovurilib, narxini boshqalardan qimmat qilib yubormasangiz, xaridorlar o'zlari sizning mahsulotingizni qidirib qoladi. Xaridor deganda bitta ikkita semichka oladigan ko'chadagi xaridorlarni emas, balki do'konda 500 so'm qaytim o'rniga semichka beradigan do'konchilarni nazarda tutyapmiz. Chunki ular deyarli hech narsa qilmasdan har bitta semichkadan sizdan ko'ra ko'proq foyda olishadi. Mana shuning uchun ham chiroyli qadoqlangan semichkalaringizni sizdan ko'ra do'konchilar ko'proq sotgisi keladi. Do'konchilarning oddiy tili bilan aytganda, mayda narsa tezroq sotiladi va undan ko'p pul qoladi. Mana azizlar, shu bilan biznes g'oyamiz yakuniga yetdi. Hamma qiziq biznes g'oyalar endi boshlanadi. Ana shunday yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling. Menga yoqdi va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Ha aytgancha, ushbu videoni o'rtoqlaringiz bilan baham ko'ring.